Dardlarga tabib bir inson bor, bo'lmaydi topib. Bugun unga muhtojmiz bizlar. U Muhammad, Allohga habib. Holimizni ko'rsalar edi, oramizda yursalar edi, chora topilar har dardga shaksiz. Rasululloh bo'lsalar edi. Holimizni ko'rsalar edi, oramizda yursalar.